Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahir Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli ingiliscilər və arabçılıq oddida murakkəb keçən kanalın əzoları. Sizlər ilə birlikdə El Arabiyya bayn yaday kitabının birinci hissədəki dərslərini öyrənməyə davam edəramız. Bu günəki mövzumuz As-salat ya'ni namoz mavzusi avval matndagi yangi so'zlarni o'rganib olishimiz kerak unday bo'lsa darsni boshlaylik muz qofe va qu qusoyya suhbati ayna tusollis solavatil xomsa ayna qayerda tusolli yani sen o'qiding ya'ni namoz o'qiding tusolli sen namoz o'qiysan usolli bo'lsa men namoz o'qiyman yusolli bo'lsa u namoz o'qiydi bo'ladi salovat so'ziga kelsak bu so'z solatun so'zining ko'pligi xomsa besh umumiy tarjimani oladigan bo'lsak aynisolovail xomsa sen besh vaqt namozni qayerda o'qiysan bo'ladi usolli zuhro a asro a mag'rib aaysha В месджиди Билялин. Усалли, мен ўқийман. Зуҳро, Пешин, Асро, Аср, Ал-Магриба. Ўзбекчасига Шом вал-Оиша, Хуфтон фит месжид. Месжид Билял, Билол. Min, peşin aser şam haftan namazlarını ne bel mascide bilalle ve ene to soll Fecer, bomdat. Sen bomdatını dot sin bom dot ne fil beyti أصلي من بمضتنا فجرة في في البيت ايدا وقيما لماذا لماذا تصلي الفجر في البيت لماذا نموت تصلي سن اقسان

inkori uchun keladi masalan deylik kataba yozdi aktubu men yozyapman yoki yaktubu u yozyapti taktubu sen yozyapsan endi men shuni men yozmayapman men yo'q sen yozmayapsan tarzida inkor qilmoqchi bo'lsak mana shu la so'zidan foydalanamiz لا اكتب من يزمى يبنى اسمع من اجتمع لا اسمع من اجتمع لا اسمع الاذان بس اذان اعظن من اعظن اجتمع هل هل تستيقظ متأخرا هل مي asi uyg'onmoq astaqiu bo'lsa men uyg'onaman tastaqiu bo'lsa sen uyg'onasan yastai u uyg'onadi mutaaxxer muta axerun degan so'z kech degani mutaaxxeron bo'lsa bu yerda kech qolgan holda kech turgan holda uyg'onasanmi yoki kech uyg'onasanmi tarzida tarjima qilamiz bu an olganligini sababi u fe'ldan keyin keldi va bu yerda hol vazifasi kelmoqda bilasiz arab tilida hol mansub bo'lishligi kerak ha kerakn habd solatili bomdod namozidan keyin استيقظ مبكرا استيقظ يغند يعني سين يعني اركب شي مبكرا ارتا سين وقت يغن لا استطيع اعمل في الليل لا ما انكر يغند في تركيا استطيع astatiyo qila olmoq degani astati men qila olaman o sen qila olasan o u qila oladi la bilan bersak inkor qila olmayman qilolmayman qilolmaydi qilolmaysan tarzida tarjima qilamiz la astat men qila olmayman amalu fil fellayli tunda doal munabihi bijanibiki do qo'y va do'a fe'lidan yasalgan buni vo tushib qolganligini sarf fanidan o'rganib olasiz al munabbih. bu uyg'otgich budilnik bijanibiki bijanib yanida degani kə sen məzmun da kəlibdi. Bi janibika yəningə budunluqnu qoy. Həzihi fikratun tayibatun. Cəzəkəllahu xeyron. Həzihi bu fikratun fikr tayibatun açayib. Bu açayib fikr. Cəzəkəllahu xeyran. Allah səni q amalingga yarasha jazolasin tarzida tarjima qilinadi yana buni salbiy ma'noda tushunmang jazolamoq degandagi jazakalloh hayron ya'ni allohning o'zi siznga ajr savobini bersin qilgan amalingga yarasha mazmundagi gap jazakallohu hayron yaxshilik bilan jazolasin bo'lyapti bu yerda

tto bo'lsa sen qo'yasan bo'ladi yasmao u eshitadi asmao men eshitaman tasmao sen eshitasan yamalu u ishlaydi amalu men ishlayman tamalu sen ishlaysan bo'ladi yastatio u qila oladi astatio men qila olaman sen qila olasan allayltun bijanibika sening yoningda agar men shuni bi janibi desam mening yonimda bo'ladi bijanibi hu bo'lsa uning yonida bo'ladi xuddi shunday qilib mana bu oxirdagi domirun muttasilani o'zgartirib kelsak sening yoning uning yoni bizning yonimiz tarzda ketaveradi munabbih uyg'otgich budilnik shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video manzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh